Qiziq savol. Bir odam Rasuli Akram alayhissalotu vassalomning huzurlariga keldi. Yig'lab keldi. "Ey Allohning rasuli, o'zim ham halok bo'ldim, boshqani ham halok qildim", dedi. "Hay, hay, nima bo'ldi senga?" "Ramazonning kunida xotinimni ustiga yiqildim." "Ha, unaqa bo'lsa, da 60 kun ketma-ket ro'za tutasan", dedilar. "Shu ro'zani deb shunga duchor bo'ldim axir", dedi. "Bir kunini chidamasdan shu bo'lib qoldi, 60 kunni qanaqa tutaman?" "Bo'lmasa", dedilar, "bir qul ozod qilasan." Arabchada raqaba deydi. "Bir bo'yinni ozod qilasan", dedilar. Haligi odam o'zini bo'yniga bir urib, "Mana shundan boshqa bo'yin yo'q", dedi. Keyin "Bo'lmasa", dedilar, "60 ta miskinni to'yg'izasan", dedilar. Dovdi, "O'zimni yeganim narsam yo'q", dedi. "O'tirib tur, bo'lmasa bir sadaqa padaqa kelib qolsa, senga beramiz", dedilar. Bir muddatdan keyin zambilda odamlar xurmo ko'tarib kelishib qoldi. "Haligi ro'zasini ochib qo'ygan qani?" dedilar. Chaqirishib keldi. "Mana bu zambilni olginda olib borib beva bechoralarga bergan", dedi. "Eng kambag'aliga beraymi?" dedi. "Ha", dedi. "Mandan kambag'ali yo'q bu yerda", dedi. Deganida Rasululloh aytdilar, "Bo'pti, o'zing bola chaqang yeyveraver", dedilar. Ana shu. Demak, yo'q, yo'q bo'lganiga nima qiladi? Alloh o'zi kechiradi. Sog' bo'lganda tutar edi, sog' emas ekan. Moli bo'lganda fidya berardi, yo'q ekan. Alloh taolo bandani toqatidan tashqari narsaga taklif qilmaydi.